Hammaga assalomu alaykum. Dunyo oshxonas kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga juda ham oson uslubda rafaello tayyorlashni ko'rsatib beraman. Buni tayyorlash uchun mana oddiy vaflingizni birinchi mayda qilib, kukun holiga keltirib maydalab olamiz. Buni yaxshilab maydalaganimizdan keyin mana bu yog'i juda ham oson. Vaflingizni kokosni strushkani 50 gram xona haroratida erigan sariyoni va malakoyimizni solamiz. 7 qoshiq malako soldim. Malako xona haroratida turgan malako, xolodilnikda olib ishlatmadim. Men ba'zi kremlarga men xolodilnikka qo'yib turib spetsialni ishlataman. Agar xolodilnikka qo'yilgan bo'lsa, osh qoshiqda juda ham biroz ko'proq miqdorda tushadi. Shuning uchun hisobdan adashish mumkin. Aytib o'tyapman. Mana shunaqa suyuqqini malakoyimizdan 7 tosh qoshiq soldim va buni ham yaxshilab aralashtirib, buni endi bitta usti yaxshi yopiladigan idishga qo'yib, bir kecha xolodilnikda muzlatib olamiz. Shunda dumaloqlashimiz oson bo'ladi. Men kechqurun tayyorlab qo'ydim va ertalab olib rafaellochalarimizni tayyorladim. Mana rafaelloyimizdan bir kecha xolodilnikda turib, yaxshilab muzlab oldi, ya'ni endi buni bemalol rafaello holiga keltirsak bo'ladi. Mana buning uchun ichiga bitta-bitta bodom qo'yib turib, dumaloqlab oldim. Hech qanaqangi qo'lingizga yopishmaydi, yaxshilab xolodilnikda muzlagan sababli. Juda ham oson tayyorlash, ko'rib turganingizdek. Buni keyin kokosni strushkamizga bulg'alab olamiz. Mazasiga keladigan bo'lsak, mazasi ham haqiqiy rafaelloga juda ham o'xshaydi. Unaqa katta farq yo'q. Umid qilamanki, bu videoyim ham sizlarga manzur keladi. Agar videoyim yoqtirgan bo'lsangizlar, like bosishni va yangi videolarimdan xabardor bo'lish uchun Dunyo oshxonasi kanaliga obuna bo'lishni unutmanglar. Hamma hammangizga e'tiboringiz uchun katta rahmat.